Ukajon, mana ish vaqtim bo'lib qoldi, xabarlashamiz, bo'lib ketdim. Aka, aka, bitta iltimosim bor. Bitta orzuim bor. Siz elektr setchilaysiz-a? Haliga hamma joy suv o'tirib, bo'pti, bittada uchrasiz-ku. Asan bitta ko'rish orzuim bor, jon aka. Mana olib, bitta ko'ray. Ya mumkin emas, begonalar kirgizmaydi. Kirgizman, jon aka. Ay, ay, ay. Tovlar, ey! Ukajon, ke jon aka, yuring. Ne diyorsun? Bar oldiga. Uchradigan vaqt bo'ldi. Uchramiz. Uchramizmi aka? Ha, uchramiz. O'zingni onangni. Yer. Aka, nima g'unaqa dedingiz? Ay, svet o'chirgandan keyin so'katdi onamda. Hozir to'polonlar svetni o'chib qoldi. Aka, jon aka bo'layapti. Jon aka, baynalmaganlar, mana o'chiring. Aka, iltimos, akamsiz ku, akamsiz ku, jiga. Iltimos, mana o'chiring. Bo'pti, qara, bundoq qilasan, qara. Mana mashinani tortasan. Bo'ldi, ha. Bo'ldi, aka. Qani, bir, ikki. Ah, qistol keladi, aka, o'chir svetni. Qadaringa qani. Telefonim qani? Telefon kelyapti, telefon kelyapti. Ko'tarma, odamlar telefon qilayotgan, so'kib beraman. Ko'tarib bo'lmaydi. Ha, tegib bo'lmaydi. Tegib hamma joyda svetlar o'chdi. Hamma joyda o'chdi, bo'ldi. Alo! Ey, svet yoqani keyingi 2 minut bo'ladi. O'chiraverasanlarmi, nervim buzilib. Ey, o'nadan. O'nadan kelyapti, aka. Arba qo'y telefonni. Yo'q, qo'yib qo'ydi. Aka, keling, shu xalqimizni qiynamasan, qo'limizdagi svet yoqaylik, yorug'ladi, o'tursin. Yo, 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 ukajonim, sen tushunmaydigan narsalar bor. Biz bu svetni o'chirishimiz bilan xalqimizga azor berish emas. Ha? Yo'q. Biz ularning sabrini sinamoqchimiz. Manaqami? Ko'z temasin. Karantin vaqtida yaxshi sinovdan o'tdi. Endi mana hozir qorong'ilikka ham dosh bera oladimi? Biz sabrini sinamoqchi bo'lib, hozir svetni bir o'chirib sinab ko'ryapmiz, xolos. E, ha, shunaqami? Yoqib qo'yish ish emas. Mana yoqib qo'yaman, mana. Yoqaymi? Ha? E, ana chet, televizor yoq, televizor yoq. Abonar ekan-u, ey. Amin. Elektr set xodimlari tez vaqtda svetlarni yoqib oldi, umri uzoq bo'lsin. Bollarini baxtiga bular sog' bo'lsin. Yandı. Yandı hazır mıydı? Ha, lekin bunu uçurup koygan yaxşı. Vay. Ya vay! Uçurma! Ana buldum gal.